Assalomu alaykum, Yagomiz vodiyda YouTube kanalimiz obunachilari, hammaga xayrli kun. Mana bugungi videomizda mana Namangan viloyati Mingbuloq tumani Ilhom Eshendd fermer xo'jaligiga mana 10 kvadrat Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchaklarini jo'natyapmiz. Mana fermerlarimiz ham har birta fermerimiz qiziqyapti. Har birta fermer boqsa ham bo'ladigan soha. Mana hozircha 10 kvadrat, yana 10 kvadrat, 20 kvadrat mana o'z yerlarini oziqaviy sana kuchaytirish maqsadida nab ketyaptilar. Aziz obunachilar, mana yo'lga chiqyapmiz. Borgandan keyin video qilib qo'yamiz.